bo'ldi. Pulini kelsak, to'rtta banon yana podarka qilib qo'shib beraverlar, xudo xolasa. Misol, tikoyimiz bor desa, ungachi. Ya mashina bo'lsa, to'rtta banonda bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi gap yo'q. To'rtta banoni bo'lgan bo'lsa, gulipigulilar bo'lsa, deb bo'lsa, alishda o'ladi. Nom ulug' bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, aloqaga xullas do'stlar, xohlagan avtomashinalaringizni yo'lida qilib kelishtirib berishadi. Bir 10 dan ortiq avtomashinamiz bor. Biz bitta pasport bilan kelgan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga 25% to'lasak, olib ketsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bexijolat xudo xolasa. Bank orqali beraman. Bank orqali kelish imkoniyati bor. So'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, yangi kirib kelgan inomarkalarni sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Xohlasangiz inomarka, xohlasangiz Devo avtomashinalarni birin-ketin ko'rsataman. Yo'lni bo'yidan o'sha Kamoldin akamni joylaridan ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Birinchi avtomashinamizdan boshlasak, kelinglar Devodan boshlaylik, nimadan boshlaylik? Kelinglar inomarka baribir. Birin-ketin inomarkalarni ko'rsatib boraman do'stlar. Batafsil ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Xullas, 25% oldindan to'lovlari ham bor. Xudo xolasa birin-ketin ma'lumotni tushuntiraman va inomarkalarga variantimiz ham bormi? Varianti yo'q. Faqat naqd pulga nalichiga sotiladi. Xudo xolasa bo'ldi. Birinchi avtomashinamizdan boshlasak, mashinaga ham barter qo'yamiz. Ha, boshqa mashinaga barterga, misol uchun Devo bo'ladimi, yo'lmasa inomarka bo'ladimi, kelishaveradimi? Birinchi avtomashinamiz do'stlar, birinchi ma'lumot deysiz, nechinchi yil bu? 2010 yil. Mers mashinamiz. Mers. Orqalarimizda konditsionerlari bormi? Konditsionerlari yo'q orqada. Aha. Bu metan qo'yilgan, benzin motoriga metan qo'yilgan. Ha, benzin motoriga metan qo'yilgan. Rossiyaga 2 marta chiqib kelgan. Rossiyaga 2 marta chiqib kelgan ekan do'stlar. Shu yerdan tomda yuklab oladi. 3, aha. Bort qanaqa buni? Bort tashi. Kattasidan qo'sh balondan. Risollari qo'sh balon mana shu. Sprinterni kattasi. 3 tonna normal, lekin 5 tonnagacha ko'tarishi mumkin ekan do'stlar. Mana 100 talidan 4 ta bo'lyaptimi shunda? 100 talidan 4 ta. Mana do'stlar, orqadan ko'rinishlari. Xo'p, uzunligi necha? Xo'p. 5.5 metr, 5 metr atrofida chiqar ekan do'stlar. Aloqaga chiqursa, xudo xolasa yo'lda qilib berishadi. Yurgani qancha? 500 ming kilometr yurgan. Xohlagan dokumenti bitiradimi? Xohlasa pitopka ham beriladimi? Natasda pulsan emas, natasda ham pulsan. Ana do'stlar, xohlasa notarius, xohlasa kelishaverar ekan. Xohlagan yo'liga iloji bor ekan do'stlar, ushbu avtomashinalarimizni. Tak, bu qulupaga aka ochib yuborasiz, bitta ko'rib olamiz. Xo'p, mexanika aka ochib yuboring, bitta ko'rib olaylik. Mexanika ekan ushbu avtomashinamiz, atmosferik motor, metan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Ha, bo'ldi. Xullas, kiraksiyalari qanaqa? Kiraksiyasi atbatta bo'lishi mumkin, udari yo'q, choklari butun. Choklari butun, atbatta chaqa chuqalari bo'lishi mumkin, atak DPP bo'lmagan, xudo xolasa. Bexijolat xohlagan ustamizga tekshirib olaveramiz, aka. Bexijolat degan do'stlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Mercedes Vito avtomashinasi. Do'stlar, nechinchi yil aka bu? 2008. Yurgani qancha? 350 ming yurgan. Dokumentda muammosi yo'q. Yo'q, benzin motor. Benzin motor xo'p bo'ladi. To'rtta banon mana yaxshi holatda. Aka, bu inomarkalarga balonlarimiz ham bormi? Yevropadan olib kelingan, tishlari cho'kmagan. Karnavallarga tushadi faqat. Ha, karnavallarga tushadi. Tushunarlik. Oxirida uni ham ko'rsataman do'stlar. Xo'p. Mana oyna ko'targichlarimiz, fonus tiberlari yumshoq materialdan ishlangan koja. Xo'p, bu yerlarimiz plastik do'stlar, baklash uchun joy. Mana chexollarimiz yaxshi holatda turibdi. Mexanika korobka ushbu avtomashinamizda, mana tablo qismlari. Mashina xudo xolasa ideal holatda. Motorda xadavoyda ishi yo'qmi? Yo'q, hamma yo'q, tiniq. Bexijolat. Bagajimiz metan ochiladimi shunda? Bagaj ochiladi. Tushunarli, gap yo'q. Bunga metan qo'ysam bo'ladi, propan qo'ysam bo'ladi, benzinli motor. Ha, benzinli motor, xohlasa metan, xohlasa propan qo'ysa bo'lar ekan do'stlar. Rossiya qatnovida. Daniyolga qancha ichyapti bu?
Bizim de 8-8 yıl içeride. Denli yıldı. Çünerlik. Bana arkadan korunuşlardı dostlar. Poklagen dokumenti biti uğrarken. Şu bu hafta maşinamızı 5 tonla kotaradı. Şunu da bu. 2 tonla alış yaptı. 2 tonla. Benim olan alış yaptı diye yaptılar. 2 tonla alış yaptı. Su. 1,5 tonla 2 tonla yükleş yaptı yani dostlar. Gap yok. Bir de tartış üçüncü aylara mı kupayışıptı akılarımız. Bu oldu. Gap yok. Motor kısmını yani bir tek kursatıp etsem sizlerge. Şu hafta maşinamızı. Tak. Yuu maşotta da bulardı kızılı. Toptum. Gap yok. Kani. Açılsın mısın? Kani. Bunu esimden çıkıp koptu. Aç. Hop. Miyası da işi yok da olası. Bu oldu. Gap yok. Ben de girişkasını kopyasayı buldu yani. Ya şöyle. Ha bu oldu. Gap yok. Yani hazır maşinanın çıralı yıkılı tayyilepeyi yapsınlar. Hala tahlil gelmez o şimdi yani şu hala da turup dedi ki tahlil vermemiş ya öyle kalı. Hı hı. Şey o bitti basa yürüyordu canın katı. Bu da halası inşallah. Hop yap yok. Hop abi sistemimiz var. Motor yok yemedi. Motoru ki garanti verir orası lakı da olsa. Bu oldu yap yok. Hop kiraskes hatta diz bunu. Kiraskesin de udalı yok. Abşit bu gendi. Ha asfişit bu gendi. Ağda bo'lgan mı yoki chetda qilishganmi? Chetda o'zimiz qilganmiz. Tushunarli. Narxi qancha buni? 10 ming dan tushib beradi. 10 ming kami bor. Ha, bir 10-15 kun bir oylarga iloji bormi? Ajdani hisobida? Unisini kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Unga ham kelishiladi. Uning narxini qancha dedingiz? 24 mingdan. 24 mingdan ozgina tushib berilar ekan do'stlar bu avtomashinamizni. Unga ham variant bor. Ha, unga variant yo'q. Fakat naht pulga. Bularga ham kredit qilsa bo'ladimi? Kredit berishadi 30 milliongacha berishar ekan. Ha, 30 milliongacha kredit berar ekan. Do'stlar, ichib chetmay qolganiga kredit qilib yuborar ekanmiz-da. Misol 70% plus bo'layotgan bo'lsa, qolganini bitqizib yuborsa bo'lar ekan do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz. So'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, yangi kirib kelgan inomarkalarni sizlarga taqdim etishga tayyormiz. Xohlasangiz inomarka, xohlasangiz Devo avtomashinalarni birin-ketin ko'rsataman. Yo'lni bo'yidan o'sha Kamoldin akamning joylaridan ko'rsatishga harakat qilamiz do'stlar. Birinchi avtomashinamizdan boshlasak. Kelinglar, Devodan boshlaylik, nimadan boshlaylik? Kelinglar, inomarka baribir. Birin-ketin inomarkalarni ko'rsatib boraman do'stlar. Batafsil ma'lumotni berishga harakat qilamiz. Xullas, 25% oldindan to'lovlari ham bor. Xudo xolsa birin-ketin ma'lumotni tushuntiraman va inomarkalarga variantimiz ham bormi? Varianti yo'q. Faqat naqd pulga nalichiga sotiladi. Xudo xolsa bo'ldi. Birinchi avtomashinamizdan boshlasak, mashinaga ham barter qo'yamiz. Ha, boshqa mashinaga barterga, misol uchun Devo bo'ladimi, yo'masa inomarka bo'ladimi, kelishiladimi? Birinchi avtomashinamiz do'stlar, birinchi ma'lumot deysiz, nechinchi yil bu? 2010 yil. Mers mashinamiz. Mers. Orqalarimizda konditsionerlari bormi? Konditsionerlari yo'q orqada. Aha. Bu metan qo'yilgan, benzin motorga metan qo'yilgan. Ha, benzin motorga metan qo'yilgan. Rossiyaga 2 marta chiqib kelgan. Rossiyaga 2 marta chiqib kelgan ekan do'stlar. Shu yantomni yugalaradi. 3, aha. Bort qanaqa buni? Bort tashi. Kattasidan qo'sh balondan. Risollari qo'sh balon mana ko'r. Sprinterni kattasi. 3 tonna normal, lekin 5 tonnagacha ko'tarishi mumkin ekan do'stlar. Mana 100 talikdan 4 ta bo'lyaptimi shunda? 100 talikdan 4 ta. Mana do'stlar, orqadan ko'rinishlari. Xo'p, uzunligi necha? Xo'p. 5.5 metr, 5 metr atrofida chiqar ekan do'stlar. Aloqaga chiqib olsa, xudo xolasa yo'lda qilib berishadi. Yurgani qancha? 500 ming kilometr yurgan. Xohlagan dokumenti bitaveradimi? Xohlasa pityopga ham beriladimi? Natasni pulsanamiz, natasni ham pulsanamiz. Ana do'stlar, xohlasa notarius, xohlasa kelishilar ekan. Xolaga yo'liga iloji bor ekan do'stlar, ushbu avtomashinalarimizni. Tak, bu qulup ekan, aka ochib olasiz, bitta ko'rib olamiz. Xo'p, mexanika. Aka ochib oling, bitta ko'rib olaylik. Mexanika ekan ushbu avtomashinamiz, atmosferik motor, metan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Ha, bo'ldi. Xullas, kiraskalari qanaqa? Kiraskasi atbatta bo'lishi mumkin, udari yo'q, choklari butun. Choklari butun, atbatta chaqa chuqalari bo'lishi mumkin, atak DPP bo'lmagan, xudo xolasa. Behijolat xohlagan ustamizga tekshirib olaveramiz, aka.
Bexijol degan dostlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Mercedes Vito avtomashinasi. Dostlar, nechinchi yil aka bu? 2008. Yurgani qancha? 350 ming yurgan. Dokumenti muammosi yo'q. Yo'q, benzin motor. Benzin motor xo'p bo'ladi. To'tta mana mana yaxshi holatda. Aka, bu inomarkalarga balonlarimiz ham bormi? Yevropadan olib kelingan, tishlari chokmagan. Karnavallarga tushadi faqat. Ha, karnavallarga tushadi. Tushunarlik. Oxirida uni ham ko'rsataman do'stlar. Xo'p. Mana oyna ko'targichlarimiz, polistir bu yerlari yumshoq materialdan ishlangan, koja. Xo'p, bu yerlarimiz plastik do'stlar, baklash uchun joy. Mana chexollarimiz yaxshi holatda turibdi. Mexanika korobka ushbu avtomashinamizda, mana tablo qismlari. Mashina xudo xolasa ideal holatda. Motorda hada o'yda ishi yo'qmi? Yo'q, hamma yo'q, tiniq. Bexijolat. Bagajimiz metan ochiladimi shunda? Bagaj ochiladi. Tushunarli, gap yo'q. Bunga metan qo'ysam bo'ladi, propan qo'ysam bo'ladi, benzinli motor. Ha, benzinli motor, xohlasa metan, xohlasa propan qo'ysa bo'lar ekan do'stlar. Rossiya qatnovida. Daniyolga qancha ichyapti bu? Benzindan 8ta, 8 ichadi. Daniyolda. Tushunarli, mana orqadan ko'rinishlari do'stlar. Xo'p, xohlagan dokumenti bitavorar ekan ushbu avtomashinamizni. Nech tonna ko'taradi shunda bu? 2 tonna olishyapti. 2 tonna bemalol olishyapti deyaptilar. 2 tonna olishyapti. Suv. 1,5 tonna, 2 tonna yuk yuklashyapti ekan do'stlar. Gap yo'q. Bu yerda tortish uchun joylar ham qo'yishibdi akalarimiz. Bo'ldi, gap yo'q. Motor qismini ham bitta ko'rsatib bersam sizlarga ushbu avtomashinamizni. Tak. Yu, mana shu yerda bo'lardi qizili. Topdim. Gap yo'q. Qani ochilsin-sin. Qani bular esimdan ham chiqib qopti. Ochish. Xo'p. Miyasida ishi yo'q deb olasa. Bo'ldi, gap yo'q. Endi kirishkasini qo'yib bersak bo'ldi ekan-da. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Ya'ni hozir mashinani chiroyli qilib tayyorlab beryapsizlar. Hali tayyorlaganmiz, shunday hali shu holatda turibdi, lekin tayyorlab beramiz chiroyli qilib. Chiqadi, ishi yo'q, bitta bo'lsa yuradi jannatim. Xudo xolasi, inshaalloh. Xo'p, gap yo'q. Xo'p, ABS sistemamiz bor. Motor yog' yemaydi, motoriga garantiya beraverasizlar xudo xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, kraskasi qatta dediz buni? Kraskasi udala yo'q, abjit bo'lganda. Ha, asfishit bo'lgan. Ag'da bo'lganmi yoki shetda qilishganmi? Shetda o'zimiz qilganmiz. Tushunarli. Narx qancha buni? 10 mingdan tushib beramiz. 10 ming kami bor. Ha, bir 10-15 kun bir oylarga iloji bormi? Ajdani hisobida? Unisini kelishiladi. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Unga ham kelishiladi. Uning narxini qancha dediz? 24 mingdan. 24 mingdan ozgina tushib berilar ekan do'stlar bu avtomashinamizni. Unga ham variant bor. Ha, unga variant yo'q. Faqat naqd pulga. Bularga ham kredit qilsa bo'ladimi? Kredit berishadi, 30 milliongacha berishar ekan. Ha, 30 milliongacha kredit berar ekan do'stlar. Ichib chetmay qolganiga kredit qilib yuborar ekanmiz-da. Misol 70% plus bo'layotgan bo'lsa, qolganini bitqizib yuborsa bo'lar ekan do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz do'stlar, Aveo avtomashinasi 2020 yilda ishlab chiqarilgan, 47 ming kilometr yurgan, kraskasi toza, petnosi yo'qdan minaman deganlar uchun mana xudo xolasa. Mexanika korobka shu avtomashinamiz. Xo'p, ikkinchi paysa bo'layaptimi shunda? Ikkinchi paysa. Xo'p, bo'ladi. Nomer taqilganmi bunga? Taqilgan. Dokumentda muammosi yo'q. Gaz urilganmi? Gaz yo'q. O, shikalatidan ekanda xudo xolasa, gazi yo'q, yurgani 50 mingga oshmagan xudo xolasa, zavodskiy balonlari bu. Zavodskiy balonlari bo'lgandan do'stlar, mana polni ko'rinishlari. Ushbu avtomashinamiz mexanik korobka, torpedalari, ashpkalari shilinmagan, qirilmagan, salafanlari bilan xudo xolasa tayyorlab berilgan do'stlar. Hattoki bu yerga lelonning qilib berilgan do'stlar, xudo xolasa. Oldi orqasini ochmadik. Sizlar qiziqqan ma'lumotlar, tez-tez ma'lumotlarni beradigan bo'lsam do'stlar, narxi qancha buni? 88dan tushib beriladi. 88dan tushib beriladi. Misol, hozir bitta pasport bilan kelayotgan bo'lsak, ushbu avtomashinamizga 25% to'lasak, olib ketsak bo'ladimi? Bo'ladi. Bexijolat xudo xolasa. Bank orqali qilib beraman. Bank orqali kelishni imkoniyati bor. Xohlasangiz 2 yilga, xohlasangiz 3 yilga. 3 yilga. Unisini kelishasizlar do'stlar, kami ham bormi aytilgan summadan? Xudo xolasa kami bor ekan do'stlar. Chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa buni boshqa mashinaga devorlarga, bir inomarkalarga ham kelishsak bo'ladimi? Kelishaveramiz. Qanaqa mashina bo'lsa. Qatti nazar. Odamlar yengilmi?
yağlı mümkün kusurdu. Xudo xolasa. Aloqaga chiqarasizlar do'stlar. Navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi, o'sha katta bollarkidan lüklari bor, 3-chi pozitsiya, 2022-yilda ishlab chiqarilgan, 11 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Hattoki yumshoq charmxo balonlardan ham ko'p eshitdi do'stlar. Oldi laboylarimiz qizigan va sidinalarimiz qizigan ushbu avtomashinamizda. Adashmasam gaz urilmagan-a bunga? Gaz urilmagan ekan. Gap yo'q. Shunaqasilarimizga ham nasib qilsin inshaalloh. Mana do'stlar. Ishi yo'q xudo xolasa. Bitta tonirovka kurga qo'yaveramiz, ruxsatnomasini olib bosaveramiz xudo xolasa. Xo'p. Mana. Gap yo'q. Hattoki eshiklari ham legirovka qilingan ushbu avtomashinamizni xohlagan dokumenti bitaveradi-a? Xohlagan dokumenti bitaverar ekan. Xo'p, buni narxi qancha? 15 000 kamini ham qilib beriladi. Bu bozor ko'rganmi yo ko'rmaganmi? Yo'q, ko'rmagan. Bozor ko'rmagan jilnaga avtomashina xudo xolasa. Xudo xolasa. Aloqaga chiqarasizlar do'stlar, o'sha Devo'ga ham kelish imkoniyati bor. Bunga ham o'sha 25% yillik stavkasi qanaqa buni? Endi bankdan qilib beramiz, bank chiqarib beradi. Ha, grafikasini? Ha, grafikasini bank uchun. Bir yilga, 2 yilga bo'lsa, 2 yilga, 3 yilga bo'lsa, 3 yilga qilib chiqarib beradi bank. Xudo xolasa, bo'ldi. Telefon qilasizlar do'stlar. To'liq ma'lumotni akalarimiz inshaalloh ko'rib berish o'ra xudo xolasa. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Kia Carnival avtomashinamiz. Xo'p, bu nechinchi yil aka? 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan ekan do'stlar. Pitobga beraverasizlarmi? Pitobga beriladi. O, Redline ekanda bu, ha? Gap yo'q. Buni hozir baloni yana bitta qo'shimcha olsak bo'ladimi? Bo'ladi. Ichkarida bazada bor-a? Xo'p. Buni chiroyli qilib, kimlargacha qo'yib qo'yganmiz, magnitofonlargacha qo'yib qo'yganmiz. Magnitofonlargacha qo'yib. Yuh, ana. Qo'yib qo'ying. Navrotlar qiling. O, Tesla urilgan ekanda bunga. Mana polni ko'rinishlari. Lukimiz bor. Bu 2-chi pozitsiya bo'layaptimi shunda? 2-chi pozitsiya bo'layapti. Elektronika eshiklari, eshiklarimiz elektronika va kinopkasidan esiz ochilaveradi kinopka. Qani, bitta bosing. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Qochmay qo'yavering bo'lmasa ekan, kaliti o'zida bastligi uchun bo'ldi, gap yo'q. Bu yerdan e'tibor berishlaringiz mumkin do'stlar. Bu nima vazifani bajaradi? Bossak mana, e'tibor beringlar. Hozir bosaman, ko'rasizlar. Ko'tarilyapti tepaga, i pastga tushyapti bosganimda. Buni oyog'ingizga, bo'yingizga moslab, tepaga pastga qilib, pedallarimizni ko'tarib tushirish imkoniyati bor va cruise control, climate control, abegrev sidina ushbu avtomashinamizda bor. Xo'p, yana qo'shimcha jihozlardan aytadigan bo'lsam, sizlarga bu avtomashinamizda orqa o'rindiqqa ham konditsioner uzatma funksiyasi ham bor. Xo'p. Bu qanaqa motorimiz? 2.4-likdanmi? 2.9-likdan. Ha, 2.9-likdan. Dizelli motor. Dizelli mashinaga nima qilib, metan qilib bergan, gruzovchilar. Oo, ana. O'shi buni qoniga tushib bo'lishdi, xudo xolasa. Gazda muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. 20 ming kilometrgacha garantiya beramiz motorga. Aha. Shahar ichida 220-230 yuradi, daniga 350gacha yuradi. Daniga 350 nech pul bilan to'ladi shunda? 75 ming, 70 mingga boradi. Aha, 75 ming atrofida to'lar ekan do'stlar. Bu avtomashinamiz narxi qancha? Narxi. Savolingiz 10.5 dan tushib beramiz. 10.5 ming kamini ham qilib beraveradi. Boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor aka. Boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor. Aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa do'stlar. Buni variant qilishni iloji bormi? Yo, variant dost narxi. Uzoq qilib ketsa, bir oyda qilib beraman desa, ilojini qilsak bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Gentra avtomashinasi tayyor. Tonirovka urilgan, navorotcha qilib berilgan ushbu avtomashinamizga va avtomat korobka. Ruxsatnomalarimiz bormi? Tonirovkaga ruxsatnomalarimiz bor ekan va Magicar pultlarimiz bor ushbu avtomashinada. O, yumshoq balon to'tta, xudo xolasa. Gap yo'q. Video registratorimiz ham bor ekan. Bu adashmasam keramika ham qilinganga o'xshayapti. Shunaqami aka? Uchta chambarakli rul, Mers rullardan. O, abagrev sidina. Injektorli metallarimiz bor. Italyanskiy 4-chi pokoleniya gazlarimiz ham bor ekan, do'stlar. Bu necha yili? 2020. Oho. Yurgani ham o'zaganda xudo xolasa.
Xo'p bo'ladi. Yurgani qancha ekan? 38 ming kilometr yurgan. Mana do'stlar. Injektor gazimiz do'stlar, 4-inch pakalini. Italyanskiy deyam deyishadi, odatda gidravlika, konditsioner, ushbu avtomashinamizda ABS sistema, akkumulyator qani yashil, yaxshi holatda xudo xolasa. Gap yo'q. Buni kraskasi qanaqa ekan? Ikkita joyda bor, ichiga o'tmagan, yengil bo'lgan. Chaqa chuqalari. Petno deymizmi shunda? Ikkita uchta petnolari bor. Kraskasi bor, oldida bas, orqa tomonlarda chaqa chuqalari bor ekan. Yana bir qator bemalol xohlagan ustangizga olib borib tekshirtirishingiz mumkin do'stlar. Xo'p, gazini ham bitta ko'rsatib qo'yay. Mana, oma video registratorda originalidan ekan xudo xolasa do'stlar. Xo'p, ustalik temir metan o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga zapaskasi yaxshi holatda. Buni pulchasi qanaqa? 12,5 mingdan tushib beraman. 12,5 ming kamini ham qilib beriladi. Bu bozorga chiqqanmi, chiqmaganmi? Bozorga chiqmagan, endi xudo xolasa baraka qilar ekanmiz-da. Inshaalloh yo'lida qilib kelishtirib berilar ekan do'stlar. Xo'p, boshqa mashinaga misol barterga ham kelishaveramizmi? Misol tikoyimiz bor desa bungachi. Ya mashina bo'lsa, 4 ta banani bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi gap yo'q. 4 ta banani bo'lgan bo'lsa, gulib-gulib bo'lsa, deb bo'lsa, alishda bo'ladi. Nom ulug' bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi. Aloqaga chiqib o'rasizlar. Do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz Kia Carnival avtomashinamiz. Do'stlar, 2015 yilda ishlab chiqarilgan ushbu avtomashinamiz. Nechinchi yil yurgani qanchaga buni? 200 ming kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz. Xohlasa davernis, xohlasa farmeni, xohlasa pikapga ham beriladimi? Dokumentda muammosi yo'q ekan ushbu avtomashinamiz do'stlar. 2015 yil 17 dyumli diskalarimizda. Xo'p, motor dvigatelimiz qanaqa abyomi? 2.3 abyom degan do'stlar. Xo'p bo'ladi. Davom etamiz. Polni full, polni elektronika ushbu avtomashinamiz. Hattoki bagajlari ham do'stlar, elektronika. Mana Eko Koja ushbu avtomashinamizda 7 bosqichlik avtomat korobka, 3 ta chambarakli rul, bu yerga bu yerga qattiq materialdan ishlangan narsa qo'yilgan ekan, gap yo'q. Sizlar ham sovutadi, isitadi sizlar. Ha, natuv funksiyamiz ham bor, abakrev sidinamiz ham bor. Sovutish, qizitish funksiyalarimiz ham bor ekan ushbu avtomashinamizda. Luklari ham ikkitadan. Yo, ana luklarimiz ham ikkitadan. Orqada ham lukimiz bor ekan do'stlar. Bu hozir addennik ushbu avtomashinamizni sovutish funksiyalarimiz bor ekanda demak. Ya'niki o'rta qatorda addenni sovutadi, detski qatorda addenni yu ana pult ochildi do'stlar. Mana. Qani? Ana, gap yo'q. Addenni konditsionerda legrovka qilish imkoniyati bor ekan do'stlar. Hozir bu o'shanda necha kishilik bo'lyapti? 8 tami? Orqada ham sideniyasi bor ekan do'stlar. Xo'p, orqada sensor datchiklarimiz bor, zavodskoy kamera bilan jihozlangan. Oho! Bizda bir bekitilgan sidinamiz bor. Ana, podarakasi ichidari. Gap yo'q. Ana. Bu detski ekan do'stlar, mana Eko Kojadan ishlangan ushbu avtomashinamiz. Gap yo'q. Xo'p, detski bilan hisoblaydigan bo'lsak, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta. Oo, sanalon adashib ketar ekansiz bunda. Katta yo'la bilan yo'lasiz. Bo'ldi. Bu sidinalarimiz ham aylanadimi? Yo'q. Aylanmaydi bunda. Tushunarli. Xo'p, buni kraskalari qanaqa? Bizda bo'lmagan. Chaqa chuqalari bor. Qayerda bo'lganmi shuna? Gap yo'q. Qani? Qalaqa? Gap yo'q. Qani? Bitta oyoq belichi. Ana do'stlar. Gap yo'q. Ana o'zi yopilyapti. Polni full varianti ushbu avtomashinamiz. Xo'p. Gap yo'q. Ag'dan kelgan daji kameramiz ham bor ekan. Aka, buni narxi qancha endi? 21 mingdan tushib berilar ekan ushbu avtomashinamiz. Do'stlar, 200 ming kilometr yurgan. Ha, boshqa mashinaga barterga ham kelishaveramizmi? Chaqachiga 8 adamda 8 ta chaqa kechadi. Danniga 5 adamda 5 tagacha tushadi. Danniga 5,5 tagacha tushar ekan do'stlar. Xo'p. Boshqa mashinaga ham iloji bor. Bunga ham bir kredit qilsak bo'ladimi? Kredit bermasak-a, faqat devorlarga beragan kreditga olamiz deb ko'pchilik ko'rdi. Aha. Devorlarga beramiz-da, lekin 50 milliongacha berar ekan. Ha,
Misol o'zimiz bitqizadigan bo'lsak, tanish bilish bo'ladigan bo'lsa, qilaveramiz. Qilaveramiz, qilaveramiz. Behijolat xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Buni narxini aytdikmi? 21 mingdan tushib beramiz. 21 ming kami ham bor ekan do'stlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz Kia Carnival avtomashinamiz. Do'stlar, bunga ham ko'pga beriladimi? Beriladi. Behijolat ekan do'stlar. Nechinchi yil? 2006. Patarkasi ichida ona eng qiziqqan hozir ko'pchilik qiziqqani bunisi. Do'stlar, uni ham ko'rsataman xudo xolasa. Xo'p, do'stlar, balonlarimiz holati yaxshi holatda ushbu avtomashinamizda 17 duymli diskalarimiz. Qani? Oho! Bunda sidina qizitadi ushbu avtomashinamizda. Xo'p, cruise control, avtopilotimiz ham bor ushbu avtomashinada. Lekin bori ko'prikning yomonidan tejab kelishibdi mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Oilaviy avtomashina. Xo'p. Mana yurgan kilometrlari ko'rinib yumitaman do'stlar. Xo'p. Bunga gaz urilganmi? Gazlarni qo'yib qo'yilgan. Bu ham qanchaga garantiya beriladi? 20 ming kilometrgami? Garantiya beramiz motoriga. Aha. Ko'p bo'lsa suv qaynasa javob beramiz. Behijolat xudo xolasa. Qo'yishyapti. Hamma yo'q, yo joyda yuvishlari, shaharcha buni ham 220-230 yuradi danning. Aha. 350gacha yuradi. 350gacha danningacha yurar ekan do'stlar. Misol aka, K5imiz Kia avtomashinamiz bor-da. Bundan ko'ra turkumi sal pastroq, yo'q shunga o'xshagan bir avtomashinamiz bor, Inamarka. Bunga ham barterga kelish imkoniyati bormi? Devoga faqat Devoga kelishiladi. Tushunarlik. Buni puli qanaqa narxi? 10200dan tushib beradi. 10200 kami bor, xudo xolasa. Bu uzoq qilib ketsa 10-15 kun, 1 oygacha ajdani hisobida kelish imkoniyati bormi? Bor. Ajdani hisobida ham kelish imkoniyati bor. Xo'p bo'ladi. Devolarga barterga kelish imkoniyati bor ekan. Navbatdagi avtomashinamiz Qora Bayir avtomashinamiz, ko'ringlarchi. Juda ko'pchilik kutgan, juda ko'pchilik so'ragan ushbu avtomashinamiz. Dokumentimiz shetda bitaveradimi? Dokumentda muammo yo'q, shetda bitaverar ekan do'stlar. Balonlarimiz mana ko'rishlaringiz mumkin. Gap yo'q. Pulini kelishsa yana bitta zapaskadan qo'shib beraverasizmi to'tta? Qo'shib beramiz. Bo'ldi, pulini kelishsak to'tta balon yana podarka qilib qo'shib beraverar xudo xolasa. Ey, kelishilsa-da. Gap yo'q. Bunga xo'p, orqaga tonirovka isi bor ekan, ruxsatnomalari bor-a? Bu o'zi ashakacha ruxsat bo'lsa kerak. Aha. Tushunarli. Gap yo'q, do'stlar. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Bunda ham o'sha luki boridan, o'sha derski turayganidan do'stlar ko'rishlaringiz mumkin. Mana 276 ming kilometr yurgan. Bu o'zi maza qilib yaxshi ushbu avtomashinamiz yaxshi minilgan ekanda. Hali torpedalari ham, ashkalari ham tiniq holatda turibdi ekan do'stlar. Chexollar mana holatini ko'rishlaringiz mumkin. Chexol polilari qilib qo'yilgan ekan. Mana do'stlar. Xo'p, bu elektronika ham shunda? Mexanikadan ekan do'stlar. Mana. Gap yo'q. Aka, bir misol yana bitta o'rinda qo'shmoqchi bo'lsak, ilojini qilsak bo'ladimi? Orqaga bo'ladi. Aha. Hozir olishadi, bog'chadagi olishyapti. Bog'chaga ham olishyapti. Olishyapti. Shunda sinasida damogan nima qilsa ham bo'ladi. Buni obrog'i jildirib turib, yana bitta qo'shsa bo'ladi. Gaz pastiga o'rnaganda shunda? Bu tayiga o'rnagan, orqada sensorni datchiklarimiz bor ushbu avtomashinamizda. Xullas, umumiy aytadigan bo'lsak, yana bitta sidina qo'shsak bo'lar ekan do'stlar. Lekin kelinglar, shuni sal siljitdi-da, sizlarga normal holatdagisini ko'rsataman. Joyini ko'ryapsizlarmi? Xo'p, yana bitta jichcha jildirsak, yana bitta joy bemalol sig'adi. Oyog'i detski holatda sig'ora xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Gap yo'q. Buni kraskalari qanaqa? Kraskasi udari yo'q, abalarida shilingan chiriga joylarini abjitda sep bergan chiroyli. Ha, chaqqa chuqalarini? Udari yo'q. Petnoq bor ekan. Tushunarli. Yana bir qator tekshirtirasizlar do'stlar, sababi nimaga? Bu akalarimiz ham bilmaydi. O'sha Koreyadan kelgandan keyin o'zlari ham tekshirib olishgan, lekin sizlar ham bir qator tekshirib olsalaring, bir-birlaringizdagina qolmaydi xudo xolasa. Xo'p. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 10200. 10200 kami bor ekan do'stlar, yo'lida qilib berilar ekan do'stlar. Metan 130 talidan qo'yib qo'yilgan. Bittami? Yo'q, 3 ta qo'yilgan. 3 ta yerda 1 ta 30 tali. Aha, tushunarli. 3 ta gaz o'rnatib qo'yilgan ekan. Bunga qancha yuramiz?
tay tomoniga. Tayga qo'yganmiz, zilaxni bermaydi, lekin chuqurib qurga tegsa tegmaydi, xudo xolasi tushsa. Egilib qaramasa ko'rinmaydi ham. Ha, daja, shunaqa. Lekin borda o'ylamaydi. Xo'p, barterga ham kelishiloradimi? Bu o'sha chichapcha yetmay qolganiga bank orqali ham kelishsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'lar ekan do'stlar, xudo xolasi. 30 milliongacha berar ekan banklar. 30 milliongacha bank berar ekan do'stlar. O'zga berar ekan. Avvalo shahardan bo'lsa, avvalo shaharga berar ekan. Lekin Toshkentda bo'lsa, Toshkentda, Andijonda bo'lsa, Andijonda, hamma viloyatda o'ziga berar ekan banklar. Tushunarli. Hozir misol, biz Andijonlik bo'laydigan bo'lsak, Andijondan ma'lumot olib kelsak, bexijolat bitkizib. Andijonda o'zida bitkizsa, bitkizishar ekan. Bitta banklar boshqa viloyatga bermasa ekan. Aha, tushunarli. O'zini viloyatiga beradi. Bitkizsa, lekin mana yo'l-yo'lib qilib, iloji bo'lsa, unga qadar o'zlarini olib beraman desa, kutib o'ramiz. Xudo xolasa, gap yo'q. Ajdani hisobida ham kelishni imkoniyati bor ekan-da, xudo xolasa. Xo'p. O, nomer yomon ekan lekin. Xo'p, navbatdagi avtomashinamiz bu kaltasidanmi? Kaltasidan ekan-a, Kia Carnival'di. Kaltasidan. Kaltasidan o'sha ekonomichnisidan do'stlar, xudo xolasa. Xo'p, bu nechinchi yil? 2006. 2006, yurgani qancha? Hozir ko'rib berishadi do'stlar. Mana balonlarimiz holati. 372 ming kilometr yurgan. Xullas, hamma avtomashinamizning garantiyasi bor. Motoriga gaz o'rnatilgan hisobiga. Bunga ham gaz o'rnatilganmi? O'rnatilganmi? O'. Hammasiga daje gaz o'rnatib bergan do'stlar. Behijolat 20 ming kilometrgacha javob beraveramiz deyapti akalarimiz. Kinopkada ochilgan qilib chiroyli qilib berishdi akalarimiz. Bu o'zi odatda kinopkada ochilmasdi. Yo'q, yo'q. Zavodchi ko'p holatda. Legrovka qilib berdim. Ochib yopiladi deydi. Ha, do'stlar. Gap yo'q. Prestij qilib beribsizlar-da. Mana yu, ana do'stlar, monitorimiz ham bor ekan, navigatsiya sistemalarimiz, ya'ni koreyski smartfonlarimiz ham bor ekan do'stlar, zavod o'sha nimada kelib qolgan. Xo'p, avtomat korobka 5 xil bosqichda sidinamiz qiziydi. Ushbu avtomashinamizda shopirniki ham shopirni yonida ham imkoniyati bor va ko'rishlaringiz mumkin, sidinalarimizni legrovka sistemasi bor va 3 xil 2 xil rejimdami shunda? 2 xil rejimda sidinalarimiz legrovka bo'ladi. Xo'p, bak oynalarimiz ham hattoki yig'ishtiriladi. Bu yerlarimiz koja baklash uchun joy. Ushbu avtomashinamizda faqat shopir uchun bor ekan-a bu. Tushunarlik. Xo'p, gap yo'q mana do'stlar. Juda ham oynabop, yaxshi avtomashina ekan. Gap yo'q. Bu dannida qancha ichyapti? Dannida 350 kacha. 350 kacha bu ham yuryapti. Buni kraskasi qanaqa? Bu hammasi doi, havosi yo'qda, biladi, hammasi chaqa chiqa. Ko'rayotganda, aqa chaqa chiqa chiqa bo'ladi, o'zini sepim bakir tayyorlab chiroyli qilib. Aha, ya'niki kontenerda kelayotgan bo'lsa, kuzovga tegib qolgan joylarini tutib kelgan. Tushunarli. Udari yo'q, chaqlari butun. Behijolat oldi orqasini tekshirib olinadi. Bu avtomashinamiz narxi qancha? 10.5 mingdan tushib beramiz. 10.5 ming kammi bor ekan do'stlar. Boshqa mashinaga barterga imkoniyati bor. Xullas do'stlar, xohlagan avtomashinalaringizni yo'lida qilib kelishtirib berishadi. Bir 10dan ortiq avtomashinamiz bor. Xudo xolasa, akalarimizga chiqsalaring, o'sha kredit salaring bunga kredit qilib berishadi. Bularga ham bitmay qolgan joyini kelishilgan holatda nima qilib berishadi. Lekin mana do'stlar, navbatdagi avtomashinamiz ham kirib keldi. To'r bazadan kelyapti ushbu avtomashinamiz. Hozir to'xtaganda ichkaridan ko'rsatamiz do'stlar. Do'stlar, ichkariga kirib keldi. Ushbu avtomashinamiz joylashdi. Birinchi ma'lumotini beradigan bo'lsam, sizlarga nechinchi yil aka bu? 2010-yil. 2010-yil. Hali eng oxirgi kelganlardan ekanda bu. Buni endi olib chiqib tayyorlayapmiz. Kamchiliklari bor, keyin bu ruchnoy. Ruchnoy mexanika. Mexanika bu. Mexanika variantda ko'rishlaringiz mumkin. Bazadan promo kelayotgan hisobiga, o mana do'stlar, zapaskamiz bor. Ya'niki, balonda muammo yo'q, mana do'stlar. Promo nimadan kelgan? Aha. Promo o'sha Koreyadan kelgan balonlarimiz ham bor. Bali bo'lsa, bitta arzonroq qilib, chiroyli 500 so'm yurgan balonlar olib kelyapmiz. Aha. Hali aralari ko'p yurmaganda 500 so'm yurgan balonlar, lekin bitta hali balonlardan yaxshi holati ham yaxshi, hali xizmati ham yaxshi bu balonlar. Bu oman nedorojniy ekan-a balonlarimiz. Fasl tanlamaganlardan. Tushadi nima? Xo'p bo'ladi. Yaxshi balonlar. Sezonni.
Ma dostlar, xohlagan turlaringdagi chishdagi razmerlarimiz bor ekan, xudo xolasa. Aloqaga chiqurasizlar, biz esa davom etamiz dostlar. O'sha mashinani to'liq ma'lumotini berishga harakat qilamiz. Yurgani qancha edi buni? 300 ming yurgan. 300 ming yurgan. Bu misol ertaga iniga tayyor bo'ladigan avtomashinamizda. Xudo xolasa, bir kunda bir hafta tayyorlab beramiz, chiroyli qilib. Sidinalari qopdi xolasa. Qoldi qolib. Odamlarga qulayroq bo'lsin deb o'zimizdan zapchaslarni ham boshlaganmiz, sekin-sekin mayda-mayda qilib. Zapchaslar ham muammo yo'q ekan do'stlar. Bo'sha qilib bo'lishmasin deb. Sekin-sekin zapchaslarni ham boshlayapmiz. Mana orqani sidinalari ham bor ekan, xohlasalaring tarpeda ashibga, xohlasalaring o'sha tarpeda yon tomonlari bexijolat. Sizga qiynalishmaydi. Mana do'stlar, bu 2.9likmi? Motori? Bunga gaz urilganmi? Yo'q, gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Dizel holatda. Dizel holatda. Gaz ham ustanovka qilib berilaveradi. U ham o'sha misol ertaga misol harakatni boshlasa, gaz ustanovkasini bir haftada bo'ladi. Bir haftada bo'lgandan keyin unga ham garantiyasi bo'ladimi shunda? Bo'ladi. 20 mingcha garantiya beramiz. 20 ming kilometrgacha garantiya berilar ekan do'stlar. Bu sizlarga kelgandan keyin yog'igacha almashtirib yuboryapsizlarmi? Mana buni tayyorlab, netib, hamma yog'ini qilib, chiroyli qilib bir abadashi yo'q qilib, mehnati yo'q qilingan qilib, tushunarli. Ya'ni bizning qo'limizga o'tadigan bo'lsa, Xudo xolasa bo'ldi. Gazni quyiladi, minib yuraverar ekanmiz do'stlar. Ekonomichniy variantda mexanika korobka. Bunga ham gaz zo'r tushsa kerak, yana ham chem avtomatdan ko'ra. Xo'p, 5 ta bosqichlik avtomat, 6 bosqichlik mexanika korobka ushbu avtomashinamizda anchadan beri ko'rmadim bunaqasini. Xo'p, buni narx qanchaga? 11 mingdan tushib berilar ekan do'stlar. 2-2 mexanika 6 bosqichlik. 2010-yil. Yil. Tezlik bo'yicha ham, razgon bo'yicha ham bemalol olayotgani shu deyilyapti do'stlar. Lekin boru, adashmasam gaz qo'yilsa 400 ham yuraversa kerak bu. 6 TL ekan-ku korobkasi ham. Korobkasi ham zo'r, kelgan mexanika bunga vashi. Zo'r tushib beradi. Bo'ldi gapi. Xo'p, narigisi ham tayyorlanyaptimi? Ko'rsatsak bo'laveradimi? 2007 yil ekan do'stlar. 9,5 ming tushib berib, yurgani qancha buni? 280 ming kilometr yurgan, o'sha kichkina kuzovdan do'stlar, xudo xolasa, o'sha xullas tayyorlanish jarayonida bazadan katta bazadan kelib, kichkina bazasiga keldi, xudo xolasa. Xo'p, bu klub holatda do'stlar, jinda elektr ishlari boshlanibdi o'shi. Mana orqalardan ko'rsatsam, motordan ham muammo yo'q ekanda, xudo xolasa. Xohlasam motor, xohlasa o'sha zapchas, xullas do'stlar, xohlagan zapchaslaringni, xohlagan materiallaringni daje dastavkasi ham bor zapchasda. Aloqaga chiqurasizlar do'stlar, topolmagan zapchaslaringni ham bemalol telefon qilsalaring, promoy o'sha Koreyadan olib kelib berishadi, xudo xolasa do'stlar. Aloqaga chiqurasizlar, bunisi 9,5 ming ekan, jichapcha yetmay qolgan joyiga ham kelish imkoniyati bormi? Bunisini Telegramda ham nimamiz bor? Aha. Nimamiz bor mana. Shunga Kia Humo. Kia Humo deb yozilsa, bular bo'lsa beraveramiz. Ha, ya'ni promoy shetdan yozilsa ham bo'lar ekan. Bo'ldi, ekranni chekkasida o'sha ma'lumotlar chiqyapti do'stlar. Polni ma'lumotlarda o'sha ekran davomida ko'rsatyapman. Xudo xolasa, shu kanalga o'tsalaring, bemalol o'sha qiziqtirgan ma'lumotlaringni bilishlaring mumkin do'stlar. Ko'rganda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar. Sizlarga ham kattakon rahmat aka.